Manimcha, ko'p kompyuter o'ynab yubordim. Charchab ham ketdim. Ozgina uxlayman. Shu. Men qayerdaman? Shu. Bu yer qayer o'zi? Yo'q. Yo'q. Nima bu o'zi? Labirintmi? Juda uzoq bo'lsa kerak. Yo'q, yo'l yo'q. Endi nima qilaman? Qayerda edim? Bu yerda edim-a? Kim olib kelib tashladi meni? Uxlagandim. Nima bo'ldi endi? Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Yo'q. Tushunmayapman. Qanaqasiga o'taman bu yerdan endi men? Yer kovlaymiz. Yer kovlab o'tiramiz mana yer kovlab. Yer kovlamaymiz. Zerikib ketdim, nima qilaman endi? O'tishga harakat qilaman. Qani bo'lmasam o'taman, qani. Qani. Yo'l yopiq-ku, nima basharingga mana. Endi qayerdan o'taman? Yomon. Qani. Bu boyagi yer-ku, Qanaqasiga o'taman endi bu yerdan? Bu yerda uyg'ongandim men bu yerda, ha? Bu yerda uyg'ongandim. Boshqa yerlar endi qayerda? Qani Yo'q. Judayam qiyin ekan bu yerda o'tish. Labirintni ham ekstrem qilib qo'yibdi, yo'q. Bu yerdan o'ta olmayman ancha. Manimcha o'ta olmasam kerak bu yerdan. Bu yerda nima bor? Ha, bu yerda. Nima qilib qo'yishdi bu yerda? Bu yer. Yo'q, bu yerdan nima qilaman endi yo'q. O'tadigan yer yo'q-ku. Ya aldoqchilar, o'tadigan yer yo'q-ku umuman. Endi topish kerak. 2 hours later. Bu nima? Manimcha keldim men bu yerdan. Bu yerdan ham o'tolmayman. Endi nima qamab qo'yishibdimi? Yo'q, men qamab qo'yishibdimi shunda? Yo'q. Endi nima qilaman men bu yerdan? Chiqa olmasam. Qanaqasiga chiqaman endi men bu yerdan? Do'stlar, bu video 10 ta like yig'sa, men buni ikkinchi qismini chiqaraman. Qani likelarni bosamiz, obunalarni bosamiz, kommentariyaga sirimi sila deymiz. Aytgan so'zlarim legendariymi? O'zim noobni skinni kiyib olganman. Yo'qotdi shu. Xo'p. Iltimos 10 ta like yig'ib beringlar endi. Bu videoda keyingi ikkinchi qism labirint chiqadi. Qani likelar bos tashlanglar, bos mana bos tashlaymiz. Obunalarni ham bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yamiz. Xayr, ko'rishguncha.